Xalq deputatlari Buxoro viloyat kengashining navbatdagi sessiyasi bo'lib o'tdi. Sessiyada dastlab Buxoro viloyatini 2023-yilda ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish yakunlari hamda 2024-yilda amalga oshiriladigan ustuvor vazifalar yuzasidan viloyat hokimi Botir Zaripovning hisoboti tinglandi. Hozir shu haqda. Sessiya ishida viloyat hokimining tegishli o'rinbosarlari, viloyat sektorlari, viloyat boshqarmalari, tashkilotlari va muassasalari rahbarlari, siyosiy partiyalar, Oliy Majlis Senati a'zolari va Qonunchilik palatasi deputatlari, xalq deputatlari, viloyat kengashi deputatlari, jamoat tashkilotlari, viloyat hokimligi bo'linmalari mas'ullari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari shuningdek videokonferens aloqa tarzida shahar tuman hokimliklari va mas'ullari ishtirok etdi. Sessiyani xalq deputatlari viloyat kengashi raisi, viloyat hokimi Botir Zaripov boshqarib bordi. Sessiyada dastlab Buxoro viloyatini 2023-yilda ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish yakunlari hamda 2024-yilda amalga oshiriladigan ustuvor vazifalar yuzasidan viloyat hokimi Botir Zaripovning hisoboti tinglandi. Viloyat rahbari shuningdek barcha yo'nalish va sohalar bo'yicha 2024-yilda rejalashtirilgan vazifa va marralar to'g'risida batafsil ma'lumot berdi. Sessiya ishida Buxoro viloyati mahalliy budjetining 2024-yil erkin qoldiq mablag'larini yo'naltirish to'g'risida viloyat iqtisodiyot va moliya bosh boshqarmasi boshlig'i, Buxoro viloyatidagi issiqlik energiyasi yetkazib beruvchi korxonalar tomonidan ko'rsatiladigan issiqlik energiyasi va issiq suv yetkazib berish xizmati uchun narxlarni tartibga solish to'g'risida viloyat qurilish va uy-joy kommunal boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari hisobotlari eshitildi. Shuningdek, xalq deputatlari viloyat kengashi vakolatiga kiruvchi boshqa masalalar ham ko'rib chiqildi. Bu borada deputatlarning fikr-mulohazalari va takliflari eshitildi. Kun tartibidagi masalalar yuzasidan xalq deputatlari viloyat kengashining tegishli qarorlari qabul qilindi.